Siz o'zlarimni do'stlar Portugaliyani hidi kelyapti. Albatta, axir biz Makaodamiz. Voy. Bu tomonda shunda Venetsiya bor, bu yoqda Parij, u yoqda Italiya Kolizeylar bor. Wow, do'stlar, Parij mehmonxonasining lobbisi. Yaxshi. Bizga yoqdi. Kichik bo'lishiga qaramasdan. Hissiyotlarga boy bo'ladi. Men Makaodan buni ham kutmagandim-da. Rosta zo'r ekan. Makaoga обязательно kelinglar. Mana do'stlar, biz Makao shahridamiz. Makao bu Portugaliyaning qadimgi bir koloniyalaridan biri va bu yerda Sharqona Los Angeles degan nomlari bilan taralgan. Biz esa hozir fransuz bir kvartalda turibmiz. Bunaqangi oynalari turibdi, chiroqlari ajoyib bir joydamiz va albatta bu ko'rinishning eng bir vishinkasi deydi-ku na torti. Bu albatta Eiffel minorasi do'stlar, Eiffel. Har doim Fransiyaga kelishni niyat qilganmiz, orzu qilganmiz. Hozircha hech bo'lmaganda shunaqangi bir miniatyur ko'rinishda Eiffel minorasining tagida turibmiz. Bu daraxtlari, o'tlarni qaranglar do'stlar, juda bir ajoyib. Haykalchalari ham qo'yib qo'yishgan. O'tlarni aytmaysizmi? Labirint. Wow. Do'stlar, muzikasini eshitayotgan bo'lsanglar kerak, fransuz klassikasi. Qo'shiqlar juda ham chiroyli, ya'ni atmosferaga juda ham mosda. Shunda bir Parijda yurgandek bo'ladi odam. Biz ispancha o'ynaymiz. Biz ispancha o'ynaymiz, portugalcha o'ynaymiz to'g'rirog'i, to'g'rimi? Do'stlar, bu ko'rsatuv juda ham bir qiziq bo'lishidan umidvormiz. O'ylaymanki, oxirigacha tomosha qilinglar, like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Biz esa davom etamiz. Hammamiz bilamizki, Yevropa davlatlari o'zining arxitekturasi bilan ham juda ham mashhur. Ularni o'ziga yarasha nomlari ham bor. Barokko, venetsianskiy stil yoki postkolonial. Xitoyliklar esa bunaqangi stillarni birga bir kopiya qilish bilan dunyoga don qozongan. Lekin tan olishimiz kerak, ular bu ishni a'lo darajada bajarishgan. Do'stlar, qaranglar, odamlar yurish uchun shunaqangi qulay bir yo'llarni ham qilib qo'yishgan. Tepalarimizda ventilyator aylanib turadi. Bu degani isib ketmaysiz. Juda ajoyib. Xuddi bir o'sha Fransiyaga tushib qolgandek bo'lasiz-da. Eiffel minorasini to'g'risida shunaqangi bir bino bor, ajoyib bir stilda qurilgan. Do'stlar, shu joyda o'zida shundoqqina pulli hidi kelib turibdi do'stlar, pulli. Ozgina pul emas, juda katta pulli hidi kelib turibdi. Bu yerda albatta millionerlar va milliarderlar kelib dam oladi va albatta kazinolarni o'ynashadi do'stlar. Wow! Voy bayoy, bayoy. Buncha chiroyli bo'lmasa, do'stlar, xuddi bir qadimgi Rimga tushib qolgandek. Ajoyib bir manzaraga guvoh bo'lishimiz mumkin. Do'stlar, pollarni qarasanglarchi. Yaltillab turibdi. O'zingizni ko'rsangiz bo'ladi atражениеda. Mana men do'stlar, o'zimni ko'rib turibman. Ajoyib. Qandillarni aytmaysizmi? Juda bir ajoyib joylardan. Wow. Aynan shunaqangi shedevr arxitekturalarni ko'rib, millionerlar, milliarderlar o'z pullarini qayerga ishlatishini taxmin qilish mumkin do'stlar. Boylar zerikib turib qo'ymasligi uchun, ularni vaqtlari chog' o'tishi uchun mavjud narsalardan biri esa albatta kazino. Do'stlar, kazinoga o'zi kimlar keladi desangiz, yoki ozgina pul tikib boyib ketaman degan xayoldagi odamlar keladi. Yoki puli shu darajada ko'p-u, lekin qatga ishlatishni bilmaydigan odamlar keladi. U variantda ham, bu variantda ham kazino baribir yutib chiqadi do'stlar. Shunaqa. Men kelgan eng kazolar u nozik mehmonlar keladigan joylar eng to'puvisi bo'ladi-ku. Bundan qimmati bo'lmaydi, bundan zo'ri bo'lmaydi deydigan joylardan-da bu. Har bitta detallar shu. Wow deydi. Mramorlaridan tortib, har chizilgan rasmlaridan tortib, har bitta detallarigacha va ishchilar kiyimini bunaqa belgilarigacha top. Eng qimmat joy xolos. Bu joylarning go'zalligini kamera qanchalik sizlarga yetkazib bera olganini bilmadim, lekin ishonaveringlar, haqiqiy go'zallik 10 baravar ko'proq bo'ladi.
Ko'pchiligimiz har xil shaharlarda har xil mehmonxonalarni ko'rganmiz, lekin do'stlar, bu binoyimizni Eiffel mehmonxonasi. Bu shunchaki reception. Do'stlar, reception shunaqangi bo'lsa, ichkarini tasavvur qilaveringlar. Eiffel Tower do'stlar, bu boylar uchun all inclusive degan bo'ladi. Va albatta bunaqangi joylari juda ham mashhur brendlarga to'la shopping centersiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Chanel, Louis Vuitton, brend anaqa reklamani o'zini qarasanglarchi. Qaranglar, bu nima bu? Bu nima bu deydi-ku. So'rasanglar, oxirgi mana shundan so'raylar. 52 karatli. Hozirgi kunda mahir shunaqa bir gelik-belik so'raydiganlar paydo bo'lgan ekan, men eshitishim bo'yicha. Lida yaxshi vaqtimga so'ramagan. Yaxshi Lida undan gelik so'ramagan. Olib berardi, ha? Kitayskiy variantini dedi. Hatya. Yo do'stlar, mahirgacha menimcha sayohat qilish so'rash kerak. Mana Makkaoga kelsanglar, mabodo bir aylanib bunda ko'rasizlar-ku. ishtiyoq oshadi-da. Vau, boy bo'lib yashash yaxshi ekan, baribir deydi odam. Balkim shunga qarab harakat qilar keyin. Qadim-qadimdan hammamizga ma'lumki, fransuzlar bilan inglizlar juda ham ko'p urushlar olib borishgan. Bugun ham o'sha urushlar davom etyapti, faqat sal boshqacharoq ko'rinishda. Konkurensiya doimo yaxshilikka yetaklaydi, do'stlar, kutib oling. Eiffel Tower'ning ro'parasida London Tower. Shunchaki tashqaridan tomosha qilib ham bu Londonligini payqash qiyin emas do'stlar. Londonni ajratib turadigan o'zini alohida detallari bor. Bu o'sha London taksisi juda ham mashhur bo'lgan va albatta 2 qavatli qizil avtobus. Baxtimizga bu joylarni kelib ko'rish, ichkarilarga kirish bepul. Pulli bo'lgan narsalarni arzonrog'ini topib olganimizda esa 2 karra xursand bo'lamiz. Har qanaqangi sayohat albatta arzon chiptalar bilan boshlanishi kerak do'stlar. Eng arzon va eng qulay chiptalar esa aviasales.uz da do'stlar. Shunchaki aviasales.uz saytiga kiramiz. O'zimizga kerakli bo'lgan yo'nalishni tanlaymiz. Misol uchun Toshkent, Pekin yo'nalishi. Kerakli kunni tanlaganimizdan keyin barcha mavjud bo'lgan variantlarni ko'rib chiqamiz. Chiptalarni istasak AQSh dollarida yoki o'zbek so'mida to'lash imkoniyatlarimiz bor. Hammasi onlayn, juda ham qulay. Uyimizdan chiqmagan holda ishlarimizni bitirishimiz mumkin. Barchaga sayohat qilishni tilab qolamiz. Safaringiz davomida pullaringizni tejamoqchi bo'lsangiz, aviasales.uz ga murojaat qiling. Shunaqana Eiffel minorasining oldida qarshisida shunaqa Big Ben Tower mavjud. Ya'ni bu London vibe berib turadi. Mana do'stlar, biz Lida bilan har doim Parijga boramiz deb niyat qilib yurganmiz. Mana bu joylarni ko'rib, Parij plus Yevropa aylandi. Endi Yevropa, ya'ni Londonga borish orzularimiz paydo bo'lyapti do'stlar. Makao o'zi shunaqangi bir Las Vegas kopiyasi bo'ladi. Las Vegasda ham bilasizlar, har xil mashhur joylarni bir kichkina miniatyurniy ko'rinishdagi binolari bor. Makaodagisi bizga juda ham yoqdi. Ko'ryapsizlar do'stlar, Big Ben ajoyib katta-da, bunaqa kichkinacha emas, katta, anu Eiffel minorasi ham katta. Mana bu Buckingham saroyimi bilmayman. Lekin juda ham chiroyli, kattagina. Bu tomonda shunda Venetsiya bor, bu yoqda Parij, u yoqda Italiya Kolizeylar bor. Zo'r joylar, вообще dahshat. Britaniyani mashhur qilib turadigan bir budkalaridan telefonni budka do'stlar. Mulyaj albatta do'stlar ishlamaydi, lekin ko'rinishdan, rasmga tushish jihatdan ajoyib hisoblanadi va xuddi shunaqangi detallar har bir qadamingizda do'stlar. Haykallari o'sha uzoqdan Londonni do'stlar avtobuslari, mana shunaqangi binolar ko'rib turibsizlar. Narigi tomonimizda esa Eiffel minorasi. Britaniya hammani lol qoldirishda davom etadi do'stlar. Razmahni ko'ribchi odam juda bir hayron qoladi. Juda katta-da. Tepalari mehmonxona, pastlari mall, shopping centerlar, kazinolar. Mana shu yerlarda do'stlar 5 yulduzli mehmonxonalar joylashgan. Orqa tomonlarida albatta basseynlari yu dam olish kurortlari bor. Bu kvartal
juda hayron qoldirdi. Kechki payt manzaralari umuman dahshat bo'ladi, do'stlar. Har bitta detallari mana Britaniyaning mashhur insonlarining haykallari adashmasam. Ana endi do'stlar, London Towerni ichkarisiga kirib ko'ramiz. Londonni juda ham boshqalardan ajratib turadigan narsasi bu aynan o'sha har xil chiroyli g'ishtlardan qilingan shinamgina uylari bo'ladi do'stlar va albatta dunyoga mashhur Harry Potter kinolarini hammamiz ko'rganmiz. Undagi tirik rasmlarni shunaqangi chiroyli qilib do'konlarning oldiga qurib qo'yishibdi. Kadrlarda ko'rishingiz mumkin. Har bitta detal, har bitta mayda narsalarigacha, hattoki bayroqlarigacha ilib qo'yishgan do'stlar. Bu haqiqiy bir san'at asari desak ham bo'ladi. Kelinglar, London Tower sizni qanday kutib olishini tomosha qilamiz. Wow, o'zi ochilar ekan do'stlar, ko'ryapsizlarmi eshiklarni? Wow. Shundoq muzdoqina konditsioner va albatta xushbo'y hid do'stlar. Buyuk Britaniya bekorga buyuk deb nomlanmaydi. Sabablarini o'zingizlar ko'rib turibsizlar do'stlar. Do'stlar, boya fransuz lobbisini ko'rdik, kirib kelaverishini, ana endi Britaniyanikini ko'ramiz. Ko'rinishi qalay ekan? Wow. Bu ham bir ajoyib qandillar osib qo'yishibdi. Mehmonxonani lobbisi hisoblanadi do'stlar. Ko'rinishlari yomon emas, lekin baribir fransuzlarnikiga yetmas edi. Fransuzlar san'at bo'yicha baribir birinchi o'rinda tursa kerak. Arxitekturaviy san'at bo'yicha. Britanlar ham yomon emas. Mana do'stlar, o'sha Eiffel minorasi, Big Ben binolari, bu yoqda Venetsanskiy binolarni ko'rdik. Bizga juda ham yoqdi, lekin biz turgan orol ayniqsa kazinolar ko'p bo'lgan orollardan hisoblanadi. Juda ham chiroyli, ayniqsa kech payt kelsanglar vobshe mazza qilasizlar. Lekin shimoliy orollari bor. Biz o'sha yerda joylashganmiz. O'sha yerda mehmonxona olganmiz. U joylar ham juda qiziq, o'ziga yarasha eski bir binolari bilan. Biz esa hozir o'sha tomonga yo'l olamiz do'stlar. Shu bilan sayohatimiz davom etadi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bu yerlar 400 yildan ortiq Portugaliyaning koloniyasi bo'lgan. Makao shahri Xitoyning tasarrufiga o'tganiga ko'p vaqt ham bo'lgani yo'q. Taxminan 27 yil oldin bu yerlar Portugaliyaning koloniyasi bo'lgan. Bugungi kunda portugallardan qolgan meroslar, har xil arxitektura yodgorliklari va har xil qadimgi cherkovlar, ularga qo'shib turib juda ham tor ko'chalarni va albatta chap tomonlama yo'l yurish qoidasini ham tashlab ketishgan. Uylarning orasi shu darajada torki, bu yerlardan faqatgina bitta mashina yurishi mumkin. Avtomobillar ham shu ko'chalarga moslashtirilgan. Uylarning qurilishiga ahamiyat berib ko'ring. Tashqi fasadlar juda ham achinarli ahvolda. Ko'chalarni torligini umuman aytmasa ham bo'ladi. Chunki biz Makaodamiz. Makao esa orol hisoblanadi. Bu yerda yashashni istaganlar esa juda ham ko'p. Portugallar ham barcha mustamlakachi davlatlar olib borgan siyosatlarni olib borishgan. Ya'ni aholining yashash sharoiti bilan umuman qiziqishmagan. Natijada Makao shahri dunyodagi eng zich shaharlardan biriga aylandi. Biz esa aynan shu yerga, Makaoning shimoliy oroliga joylashdik. Hamma sayohatlarimizda bo'lgani kabi do'stlar, sizlarga mehmonxonamizni ham ko'rsatib o'tamiz. Makaoda joylashgan bu chiroyli 7 qavatli binoyimiz Aifu Hotel deb nomlanadi. Mehmonxonaga kelsanglar, shunaqangi bir chorrahada joylashgan, katta yo'l, taxminan 20-30 metrdan keyin katta yo'limiz bor. Kirib kelaverishimizda do'stlar, mehmonxonamizda har xil sovrinlar berishgan ekan. Qaranglar, 21-asr oltin ot nagradalari berilgan ekan. Ajoyib. Chiroyli eshiklari bor. Holimiz, reception sizlarni kutib oladi. Bu tomonda bemalol o'tirib choy poylan ham ichsanglar bo'ladi. Bu tomonda har xil yeb ichishga narsalarimiz qo'yilgan. Mehmonxonamiz salqingina, hidi ham zo'r do'stlar. Bizni xonamiz 1-qavatda, bu hozir 0-qavat, lobbi. Bizaniki 1-qavat.
kafelni qarasanglar-chi, mazza ekan. Haqiqiyda bunaqa rasm chizilmagan. Haqiqiy mozaikadan terilgan. Ajoyib. Ko'ryapman, ko'p joylarimizda bor shunaqa mozaika hayron qoldirishni olmaydi. Ko'rganlar ko'zingiz quvnaydi. Juda ham zo'r. Liftimizga chiqamiz do'stlar, liftimizga chiqqanimizdan keyin xonamizda ichkarisini sizlarga Lida ko'rsatadi. Qani ketdik. Hello, it's okay. Thank you. Qani ketdik do'stlar. Mana mehmonxonamiz birinchi etajda joylashgan. Kirishinglar mumkin. O'ng qo'lda shunaqa veshalkada joylashgan. Kiyimlarni ilib qo'yishingiz mumkin. Bu tomonda shunaqa snack zonasi bor. Suv kechqurun nima xohlasanglar, supermarketga chopmaysizlar-da, mana shu yerdan olishingiz mumkin va albatta hammasi pulli. Bu hamma mehmonxonalarda bo'ladigandek tefal, telefon, suv qo'yishgan va bu tomonda shunaqa ikki kishilik krevat. Va oyna shunaqa qilib ochilar ekan yorug'ligi. Yoki qorong'i qilib tushirsanglar bo'ladi. Shunaqa kichikroq, uyutniy, biza kelgan mehmonxonalar ichida eng kichigi hisoblanadi, lekin toza, shinam ekan. Mana bu tomonda kichik rakvina bor. Toza, hammasi yaxshi, lekin ozgina kichikroq ekan. Shunaqa tualet nuqasi, dushovoy zonasi. Menga eng yoqqani mana shunaqa mozaikali qilib ishlangan nimalar bo'ldi, bilmaydimmi? Kafelar bo'ldi. Yaxshi, bizga yoqdi. Kichik bo'lishiga qaramasdan, toza va shinam Makaodagi bu mehmonxona 350 ming so'm kuniga. Mana do'stlar, Makaoning chiroyli bir ko'chalaridan biriga keldik. Bu yoqda o'sha tarixiy binolarning nechinchi yil dedi? 1928-yil. 1928-yilgi ko'cha, o'sha paytda qurilgan binolardan biri. Ichida nimalar sotar ekan buni? Pishiriqlar, shirinliklar sotar ekan. Ha. Bilasizlar do'stlar, aytishlari bo'yicha haqiqiy portugallarning o'zi shirinlik tayyorlaydigan bir ko'chaga kelyapmiz. O'sha ko'chalarni sizlarga hozir ko'rsatib boramiz do'stlar. Mana ko'ryapsizlar, har doimgidek ajoyib ko'chalardan biri. Mana bu tomonlarda har xil, bilmadim, oddiy uy, odam yashaydigan chiroyli ko'chalardan har xil ovqatlar bor. Gonkongskiy vafler bor do'stlar. Bu muzqaymoq qilib sotiladigan nimalardan biri. Chet elliklar kelgan ajoyib bir manzara. Zo'ra, uyutniki. Chiroylicha. Mana do'stlar. Mana do'stlar. Mana shu shirinligimiz do'stlar Xitoyda juda ham mashhur shirinliklardan. Bu tegi portugalskiy. Aytishlaricha, mana shu joyda haqiqiy original portugallar tayyorlaydigan shirinligimiz bor ekan. Lekin qolmabdi bizga. Har xil variantlari qolmabdi. Shokoladligidan olamizmi? Mana shu shokoladligidan, bitta shokolad. Bu shokolad emas, mana bu shokolad. Ha, bu shokolad. Ha, shundan olamiz unda. Keyin yeb ko'ramiz. Manzarani ko'rib turibsizlar do'stlar. Juda ham ajoyib do'konlari, kichkina miniatyurni hamma narsa. Devorlarga ham har xil rasmlar chizishgan. Do'stlar, Portugaliyani shundoq qanaqangidir aziatskiy varianti bilan aralashtirilgani shunda odam his qilyapti-da, realniy his qilasiz. Mana do'stlar, olgan ikkita shirinligimiz, buni nomi Egg tarts. Porto egg tarts deyiladi. Porto deyiladi. Portugaliyadan olingan. Port so'zidan olingan. Xullas, yeb ko'ramiz. Bunisi matcha degan narsa. Bunisi shokolad. Qani, yeb ko'rchi? Ta'miga baho berchi. Aytishlaricha portugallarning o'zi tayyorlar ekan, oshpazlari portugallar ekan. Zo'r ekanmi? Shokoladligicha. Bitta yeb ko'rchi shokoladligidan. Qora shokoladiga. Qora shokolad. Lekin mazasi yaxshimi? Ana endi do'stlar, men yeb ko'raman buni. Qani, birinchi nimaligi? Mocha, choyligida. Qaranglar, ichini. Dubayskiy shokolad bor-ku. Do'stlar, o'shani
boshqaroq varianti. Bu matcha. Ko'p istaladi. Zo'r. Madalda realniy zo'r. Choy yetami, lekin Lekin polnis yashirib oladi. nima edi? Grinchmi? Nima edi nomi? Shrek bo'ldi. Ha, Shrek bo'ldi. Do'stlar, shokoladligi. Men shokoladni uncha yaxshi ko'rmayman o'zim. Sababini endi bildim. Yaxshi shokolad yemasdan yurgan ekanman-da. Arzon shokolad yeganimga yoqmas ekan. Ma'mur. Nadal вообще dahshat. Вообще zo'r. Arziydi. Arziydi. Do'stlar, bu Xitoyda juda mashhur shirinlik. Xitoylik bu joydan shunaqangi topsanglar bo'ladi. Bu o'sha Portugaliya Makaoni bosib olgandan keyin sekin-sekin tarqalib, butun Xitoyga tarqalib ketgan shirinliklardan. Ajoyib. Yeb ko'rishni maslahat beraman. Biz esa yo'limizda davom etamiz, to'g'rimi? Qani ketdik. Makao shahri bugungi kunda to'laqonli Xitoy hududiga tegishli. Shunga qaramasdan, bugungi kunda bitta davlat, ikki xil tizim siyosati yuritiladi. O'zbekiston fuqarolari uchun albatta viza kerak bo'ladi. Agar Guanzhou shahridan keladigan bo'lsangiz, taxminan 1 soat, 2 soat vaqtingizni olib, sizga viza qilib berishadi. 30-33 dollar evaziga. Makao shahrida aylanib yurarkansiz, juda bir qiziq holatga duch kelishingiz mumkin. Odatda koloniyalar mustaqillikka erishgandan keyin antikolonial davr boshlanadi. Ya'ni o'tgan siyosatlarga qarshi kurash, majburiy o'rgatilgan tillarga qarshi kurash va hokazo. Hozirgi vaqtda bu yerlarda hech kim portugal tilida gaplashmaydi, lekin shunga qaramasdan barcha yozuvlar Xitoy va portugal tiliga o'girilgan. Ko'rib hayron qolmaslikning iloji yo'q. Har bir avtobus bekatlari, ko'chalarning nomi hech kim tushunmasa-da, hattoki qurilishdagi ogohlantiruv yozuvlari ham portugal tiliga o'girilgan. Makao ko'chalarini aylanib yurganingizda o'zgacha bir hissiyot paydo bo'ladi. Bir tomondan qarasangiz bu Yevropa, haqiqiy bir Portugaliya, mayda-mayda terilgan trotuardagi har xil plitkalar, g'arb dunyosiga tegishli bo'lgan har xil qadimiy binolar, atrofingizda esa faqat va faqat xitoyliklar bo'ladi. Makaoni katta Xitoy hududidan yaqqol ajratib turadigan narsa bu albatta keramika. U hamma joyda bor. Binolarda, devorlarda, fasadlarda, hamma joyda, hattoki domlarni podyezdda ham ko'rish mumkin. Do'stlar, domimizdan bittasini podyezdning eshigi ochiq ekan. Hozir kirishga harakat qilib ko'ramiz. Do'stlar, kirib kelishimiz bilan qaranglar. Portugalskiy stilda qilingan shunaqangi plitkalar. Eshigimizning o'zida pochta shunaqangi teshiklar bor ekan. Pochtalar kelsa, eshigi o'ziga har bir xonadonnikini tiqib ketishadi. Kirib kelishimiz bilan, wow. Podyezlari juda ham tor. Taxminan 2 metr atrofida. Juda ham kichkina bir g'alati hissiyotlar. Odamlar shu joylarda qadim-qadimdan yashab kelishganda tashqari ko'rinishdan unchalik chiroyli bo'lmasa ham, ichkari podyezlari tortgina juda ham chiroyli, lekin ichkaridan juda ham eshiklar ko'rasizlar. Qadimgi stilda. Ajoyib. Juda ham g'alati hissiyotlar. Juda ham ko'p eski binolar va har xil baland-baland binolar orasidagi masofasi juda ham tor bo'lishiga qaramasdan, ko'chalar juda ham top-toza. Ko'chalarda yurganingizda chiqindi tashiydigan o'rnalarni umuman uchratmaysiz, lekin shunaqangi konko konteynerlarga oldiga kelsangiz o'zi og'zi ochiladi, bemalol axlatingizni tashab, har xil suvarak va kalamushlarni ko'payishini oldini olasiz. Konteyner og'zi o'zi ochilib, sensor yordamida o'zi yopilar ekan va axlatlarni o'zi presslab ham qo'yar ekan. Texnologiya. Do'stlar, maktab bolachalari. Shunaqangi forma kiyishar ekan bular. Ahamiyat berdingmi? Makaoda odamlari ham, nimalari ham svobodniyroq anaqadir. Bemalolroq yuradi. Qo'rqmaydiganroq, shunaqa bir Nagli desa ham bo'ladi. Nagliroq, ya'ni Xitoyda materikda odamlar zajatiroqda ozgina sal qo'rqib shuganiyada yuradi. Ko'p narsadan qo'rqadi. Bu yoqda endi internet ham svobodniy, YouTube, Instagram hamma narsa mumkin. O'zimizni narigi Xitoyda mumkin emas. Bu yoqda mumkin. O'shanga ham balkim svobodniyroq odamlarimni ko'rganingizda ham ko'zlarida voqmas yo'qda. Spokойный, jimjit, bemalol
Ajoyib, erkinlik hammaga birdek yoqadi deydi-ku. Mana biz do'stlar, Makkaoni bir xilvat joylardan ketyapmiz. Hech narsadan qo'rqmay, kamerasiz joylarda. Ha, Trushobmi shunaqa deydi-ku. Shunaqa joylardan ketyapmiz do'stlar, atrofimizda mahalliy aholi, chista bitta turistlar kelmaydigan joylardan. Do'konlari bor, qaranglar, har xil mototsikllari do'koni, oddiy do'konlar, har xil sartaroshxonalar va hokazo. Oddiy odamlar ishlatadigan joylar. Ma'lumotlarga qaraganda do'stlar, qachonlardir, mana shu 97-yildan keyin oldinroq Portugaliya mafiyalari joy bo'lgan, kitayskiy mafiyalar bor-ku. O'shalari joy bo'lgan do'stlar. Balki hali ham bordir. Va o'sha kazinolar, katta narkotikskiy. Mana ko'ryapsizlarmi do'stlar? O'zi odam zo'rg'a yuradi, shu yerda ham mashina yuribdi. Polis ekan. Polis, mafiya narkotiklarni gapirganiga polis kelib qoldi. Hozir qapsilda endi. Shunaqa do'stlar, katta mafiyalar bo'lgan. Ular bu yoqda shu kazinolarni kontrol qilgan o'sha paytlarda. Keyin 97-yil Xitoy kommunistik partiyaga o'tgandan keyin endi kommunistlarni bilasizlar o'zingizlar. Hammani dodini beradigan odamlar bo'ladi. Shundan beri hamma yoq tinch. Shunaqa do'stlar, lekin baribir ko'chalari vohmasi, qaranglar. Haligacha qanaqadir bor-a? Turishib, odamlarni qarab qo'yganda qochdi deydigan joylardan-da. Ajoyib, lekin menga juda yoqyapti. Shu yuryapman, ko'zim tushib, boshqachada 7-8 yil oddiy Xitoy ko'rganmiz-ku. Bu Xitoylar boshqacharoqda. Umuman antiqa bir ko'rinyapti. Mana oddiy misol, mana kelyapsizlar. Oddiy ko'chada shundoq pasizga ahamiyat berib qarasangiz, bunaqa xushbo'y hid taratadigan, shu buddizm bilan bog'liqmi, konfutsiya bilan bog'liqmi, shu qanday narsalarga duch kelasiz. Ajoyibda bir boshqacha. Mana kichkina mashinachalar bor. Qarang, pochtalar hali ham ishlar ekan, pochtalar qo'yilgan. Pochtalar bor, hamma narsa bor do'stlar. O'zgacha bir. Mana ishladi. Ibodat qiladigan narsalari-yu, hamma narsalar. Shu 30-40 yil oldingi reshotkalar hali ham turgan bo'lsa kerak-da. Zanglab ketgan. Lekin shu mozaikalar baribir o'sha mozaikada-mi? Plitkalar. Makao do'stlar, bu Makao. O do'stlar, mana qaranglar, bay deydigan ko'chalarimizdan biri bo'ladi. Bu ko'chalarimiz tarixiy ko'chalardan. Mana yerlarni qaranglar, toshlardan qilingan. Juda bir ajoyib. Bu ko'chamiz UNESCO tomonidan o'z muhofazasiga olingan umuminson tarixiy yodgorliklardan biri do'stlar. Bu yer muqaddas Pablo nimalari qoldiqlari deb nomlanadigan ruiny Святого Pablo deydi ruschasiga. Muqaddas Pablo qoldiqlari deb tarjima qildik. Bu yerlar 1600-yillarda taxminan 17-asrning boshlarida qurilgan ko'chalardan hisoblanadi. Portugal missionerlari do'stlar aynan shu yerlarda xristian dinini yoyish maqsadida kelib, bu yerlarga joylashib do'stlar. Mana Lida ham juda xursand, to'g'rimi? Qalay ekan ko'rinishlar? Chiroylimi? Do'stlar hamma rasmlarga tushgan. Biz esa mana shu Pablo deb nomlangan muqaddas bir cherkovning qolgan qismlariga tashrif buyurdik. Juda ajoyib. Bay deydigan cherkov. Katolik cherkovi do'stlar. Portugalda bilasizlar, katolik bo'ladi. Bu yerlarda Portugalga kelib olib, o'sha xristianlik missiyalarini bajarib, xristianlikni yoyishgan. Xitoyda ham ancha-muncha xristianlar bor do'stlar, ko'rib turganinglardek. Bu turistik markaz. Juda ajoyib, qani. Yaqinroqdan lekin ko'rishni boshlaymiz.
Go'zalmi, go'zal. Ajoyibmi, ajoyib. G'aroyibmi, g'aroyib do'stlar. Endi o'sha paytlarda do'stlar qurishni ham bilgan odamlar, qaranglar. U не то что hozir. Bundan 400 yil burun aynan shunaqangi binolarni qurishgan odamlar. Har bitta detallariga, bunaqangi haykallarga ahamiyatlarni berib qurishgan. Bu bino juda katta binolardan bo'lgan, endi qoldig'i mana shu. Orqa tomonda bog' bormi deyman? Mana bu tomonlarda bog'lari-yu, rog'lari bor. Yoshlar shu yerda rasmlarga tushib. Mehmonxonamiz oldida ekan, kunduz kuni kelsa ham bo'ladi. Shunaqa do'stlar, bizni ana Ayfu Hotel degan mehmonxonamizning yonginasida. Shunda 300-400 metr yursanglar, ajoyib joy. Zanalardan chiqib kelasizlar. Ko'chalari chiroyli. Mana binolar ham o'zi bir ajoyib qurilganda. Albatta bunaqa balkonchalari-yu, har xil o'to'lanlarni yozib qo'yishgan. Yozuvlar Lardo da Compagnia de Jesus. Isus Xristos va bir narsa portugalchani bilmayman. Xabaringlar bor. Do'stlar, pagoda hozirgi kunda juda ajoyib. Iyun oyiga juda ham bir zo'r pagoda. Odatda bunaqa paytlarda bu joylar juda ham issiq bo'ladi, nam havo bo'ladi, terlab yuradi odam. Lekin hozir juda zo'r pagoda. Yomg'ir yog'sa kerak. Yomg'ir yog'ish ehtimollari ham bor do'stlar. Zo'r joymi? Yoqdimi senga? Menga ham juda yoqdi. Bilasizlarmi do'stlar, Makao men kutganimdan ham ajoyib bo'lib chiqdi. Men bunaqangi bir nimani kutganim yo'q edi. Bir marta kelganmiz, vaqtimiz bo'lmagan. O'tgan yili bir keluvdik chegaradan o'tish uchun. Endi hozir ham chegaradan o'tish uchun keldik-ku, lekin u paytda shunda kelib, sразу chiqib ketgandik. O markazga kelganimizda shunda chiqib ketganmiz. Hozir endi 2 kun bir kecha keldik, 2 kun deyarli. Menimcha bu vaqt Makao uchun yetarli. 3 kun bo'lsa juda ham ideal bo'lardi. 2 kun menimcha anchagina yetarli, do'stlar. Mana shu yurasiz ko'chalarda juda bir boshqacha, juda bir ajoyib emotsionalniy hissiyotlarga boy bo'ladi. Men Makaodan bunaqani kutmagandim-da. Rosta zo'r ekan. Makaoga обязательно kelinglar. Men maslahat beraman. Mana do'stlar, shu bilan Makaoga bo'lgan 2 kunlik sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Yahyoevlar oilasi. Like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'ling. Keyin ko'rishguncha xayr.